Xorazmliklar uchun yangilik. Xiva shahridagi xususiy Oxford School xususiy maktabiga kirish uchun 1-sinfdan 10-sinfgacha qabul davom etmoqda. Maktab ingliz tili, rus tili va matematika fanlariga ixtisoslashgan. Joylar soni cheklangan. Farzandingiz bilimlilar safida sifatli ta'lim olishini xohlasangiz, hoziroq quyidagi raqamlarga telefon qiling. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal turfoli. Isroilni Yediot Axranot agentligini xabar qilishcha, Isroil joriy yilni 5-avgustga qadar umumiy G'azo sektoridagi janglarda 10 ming nafardan ortiq askaridan ayrildi va uni Eronni poytaxti Tehronda qo'l urgan qotilligini Eron endi kechirmaydi. Shuningdek, endi Eron Isroilga rahim shafqat ham qilmaydi. Bu haqida Al Jazeera shunday xabar qiladi. 4-avgust kuni Eron tashqi ishlar vaziri Ali Bageri o'zini Iordaniyalik hamkasbi Al Safadiyga Isroilga atalgan ogohlantiruvchi maktub topshirgan. Unda qayd qilinishicha, Eron Tehrondagi qotillik uchun Isroilni misli kutilmagan qonli tarzda jazolaydi va bu Tel-Avivni yuragida bir umrga qoladi. Shu boisdan Isroil oldindan Eronni jazosiga to'g'rirog'i javobiga tayyorgarlik ko'rgani ma'qul. Maktubda shuningdek Al Jazeera ko'ra, o'rtaga Amerika Qo'shma Shtatlarini tushishi Isroilga hech qanday yordam bermasligi ham yozilgan. Eslatib o'tamiz, Hamas siyosiy yetakchisi Ismoil Haniyani o'limiga o'tgan hafta Ansarulloh qo'mondonlaridan biri Husayn Mastur al-Shabalni Iroqda o'ldirilishi ham qo'shilgan. Eronni Tasnim agentligining axborot berishicha, Ansarulloh qo'mondonlaridan sanalmish Husayn Mastur al-Shabal Iroqni Bobil tumanida o'tgan hafta o'ldirilgan. Bu degani Isroil osmonini qora bulutlar bu yaqin yillarda tark etmaydi degan gapdir. Endi Qo'shma Shtatlar Davlat Departamentini adashib, Talibonga 293 million dollar pul o'tkazib yuborganiga oid kutilmagan axborotga o'tamiz. Breitbart agentligini xabar qilishicha, 4-avgust kuni Qo'shma Shtatlar Davlat Departamentini Afg'onistonni qayta tiklashga qaratilgan inspeksiyasi inspektori 293 million dollar kamomatni Talibon hisob raqamiga o'tib ketgan bilan izohlagan qo'ygan. Breitbart agentligiga ko'ra, hozirda Davlat Departamenti adashib, xatolik sababli Talibonga berildi deyotgan 293 million dollar aslida departamentni hech qanday xatosi emas. Bu Anthony Blinken tomonidan ishlab chiqilgan Afg'onistonda yangi mojaro boshlashga qaratilgan strategiyalardan biri va bu pullar afg'on zaminida yana tartibsizlik, qurolli to'qnashuv sodir qilish uchun yo'naltirildi. Eng fojia yavisi shuki, Davlat Departamentini Afg'onistonni qayta tiklash inspeksiyasi inspektori Talibonni hisob raqamini o'z hisobotida ko'rsatolgan emas. Demak, bu pullar haqiqatdan ham yangi bir terror uchun sarflandi. Endi Ukrainaga kirib kelgan F-16lar va Zelenskiyning yangi topshirig'i haqida qisqacha so'z yuritamiz. Ukrainaning hafta ko'zgusi agentligining axborotiga ko'ra, 4-avgust kuni Vladimirlarning kenja varianti Ukraina havo kuchlari kuni munosabati bilan bo'lib o'tgan tadbirdan so'ng jurnalistlar bilan uchrashgan va o'sha uchrashuvda Ukraina zaminiga bir yoki ikki emas 10 ta F-16 qiruvchi samolyoti kirib kelgani haqida ma'lumot bergan. Zelenskiyga ko'ra, Qo'shma Shtatlarda ishlab chiqarilgan F-16 qiruvchi samolyotlarini ilk partiyasini Ukrainaga Daniya, Gollandiya va Amerika Qo'shma Shtatlari yetkazib berdi va hozirda F-16lar yakka tartibda jangovar topshiriqlarni bajarishga kirishdi. Ammo eskadrilya uchun bu kam. Zelenskiyga ishonilsa, 2025-yilning yakuniga qadar Ukraina havo kuchlaridagi F-16 qiruvchi samolyotlarining soni 79 taga yetadi va ular 18 ta samolyotdan iborat eskadrilyalarga bo'lingan holda Rossiyaga qarshi jangga kiradi. Ammo Zelenskiy 2025-yilning yakuniga qadar F-16larni qanday saqlash to'g'risida hech kimga hech qanday axborot bergan emas. Endi Ukraina Oliy Radasi deputati Dmitriy Nataluxani armiya hisobiga pul tushirish uchun ishlab chiqqan yangi strategiyasiga o'tamiz. Diqqat bilan eshiting. Uning agentligini bildirishicha, ukrainalik deputat Dmitriy Nataluxa sentyabr oyi
oyini oxiriga qadar armiya hisob raqamiga 200 milliard grivn pul tushirish yo'lini taklif qilgan. Unga ko'ra, ayni paytda Ukrainada urushdan qochib, mamlakat hududidagi firma va kompaniyalarda ishlab maosh olayotgan kishilar soni 800 ming nafardan ortiqni tashkil qiladi va armiya hisobiga pul tushirish qolaversa, ularni o'z ish faoliyatini to'xtatmay davom ettirish uchun o'sha armiyadan qochgan kishini ishga olgan firma va kompaniyalarga soliq solinadi. Qarabsizki, Ukraina armiyasini hisobiga 200 milliard grivn pul tushadi. Oliy Rada deputati Dmitriy Nataluxaga ko'ra, armiyadan qochganlar uchun pul to'lashdan bosh tortgan kompaniya va zavodlar yopib tashlanadi. Yopilishga esa kompaniya rahbarlari qarshi bo'ladi va armiyaga pul albatta tushadi. Mana Kiyevni yangi yo'li. Turfa olam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.